boylarim.
www.bazmi.uz. Agar menga bo'lgan sevging chin bo'lsa, agar tanlaganing jonim men bo'lsa, uzaton qo'ling menga, sevgim tim solar uzuk taqayunga, bir umrga. Kel yashaylik biz birga, bizning ertagimizda, do'stu dushman ichida, ikkimiz oxirgacha. Nafasgacha, to o'lim ajratguncha, yaxshi yomon kunimda, bo'lasan mu yonimda. Sen oqli bosta hayajonda dugonalar xavasta ay putushma yo'ngim nahot senga erishdim mening baxtim men aqt qildim kel yashaylik biz birga bizning ertagimizda do'stu dushman ichida ikkimiz oxirgacha eng so'nggi nafasgacha to o'lim ajratguncha yaxshi yomon kunimda bo'lasan mu yonimda Yaxshi yomon kunimda bo'lasan mu yonimda.